Ramazon oyidagi скидка larni boshlavardik. Sizlar uchun 5 ta mashinani juda ham arzon narxga qo'yib beryapmiz. Trekkerimiz tayyor, xudo xohlasa, hech qanaqa xarajat yo'q. Narxini 8500 dollar qilib berdik, holatini bitta olib qo'yasiz. Mexanikasi bo'ladi. Premieri 9900, 2019-yil. Uchinchi pozitsiya Gentramiz. Uchinchi pozitsiya Gentramiz. Magicar pul, gazi ham bo'lishi kerak. Balon, xullas, kamchiligi, ozmoz kamchiligi bor. Kamchiliklarni bartaraf qilib beramiz. Narxi 8700 dollar. И bu trekkerimizda ham avtomat коробка, Premier bo'ladi, 9900. Malibu'miz 2.4 атмосферный motor, yangi 4 ta yumshoq balonlar qo'yilgan, narxi 15 500 dollar. Bunaqa variantlarni o'tkazib yubormaslik uchun albatta obuna knopkachasini bosib, videoga bitta like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Ushbu ko'rib turgan avtomashinalarning hammasini nasiya savdoga olsalaring bo'ladi. Faqatgina 50% pul bilan kelishlaring kerak. Agar 50% pul bilan past bo'ladigan bo'lsa, iltimos, avora bo'lib uzoq joylardan kelib yurmanglar. Telegram kanaliga o'tib olsalaring, mana shunaqa mashinalardan inshaalloh eng kamida 20 ta mashina kuniga qo'yib boramiz.